Yashil loyiha loyihalash institutida qog'ozsiz ish kuni aksiyasi o'tkazildi. Tadbirning asosiy maqsadi hujjat aylanmasida zamonaviy axborot texnologiyalaridan samarali foydalanish, qog'ozga bo'lgan ehtiyojni kamaytirish hamda tabiatga ehtiyotkorona munosabatni kuchaytirishdan iboratdir. Ayni vaqtda axborot texnologiyalarining jadal rivojlanishi tufayli institutda xizmat yozishmalari, hujjatlarni tayyorlash, imzolash, loyihalarni ishlab chiqish jarayonlari to'liq elektron tizim orqali amalga oshirilmoqda. Loyiha tayyorlashning har bir bosqichi elektron shaklda kiritilib, tegishli bo'limlarga yuboriladi. Ish jarayoni elektron tarzda davom etadi. Ushbu tashabbus orqali qog'oz sarfi sezilarli darajada qisqartirilib, har bir qog'oz varaqdan unumli foydalanishga e'tibor qaratildi. Bu nafaqat tabiatni asrashga, balki institutdagi ish samaradorligini oshirish, vaqtni tejashga ham xizmat qiladi. Institut jamoasi qog'ozsiz ish kuni orqali ekologik madaniyatni oshirish, tabiatga bo'lgan mas'uliyatni kuchaytirish, sog'lom turmush tarzini shakllantirishga hissa qo'shdi.